kamida 2000 dollar ekonom qilib qoldilar. Mana shu Y2 da bor-ku, mana shu rang juda ham kaprizli rangda. Stik umuman tushmaydi. Mana shuni perxod sepish kerak. Buni ham perxod sepishga olib qo'yganmisan? Yo'q, buni radnoy qoldirish kerak, rassepnimiz bunga. Mashinami? Hozir mashinaga kraska sepilmasa, kraska to'ldiramiz ham hozir shuni. Akam aytdilar, mashinani egalari nima qilib bo'lsa ham radnoy qolsa mashina dedilar. Niyatingni qilib kraska to'ldirish kerak. Gap yo'q lekin. Yengilini biri bo'lar ekanda, bunaqa rangda. Endi bu kaprizning rang, endi imkoniyat darajasida harakat qilamiz. Xohlasa chiroyliroq qilishga. Niyatingda tekst bo'ladi, nolgan kosmetikasi bilinadi. Zavod qolsin deyaptilar. Gap yo'q lekin. Mashinamiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa okamlik kamida 2000 dollar ekonom qilib qoldilar. Nimaga deydigan bo'lsanglar, agar biz shu narsaga sepagan bo'lganimizda oldi ishigan sepish kerak bo'lardi. Rangi bir xil bo'lish uchun 3 ta detal sepilsa okalar kamida 2000 dollar tashiydi mashina narxi. Shu 2000 ni ekonom qildilar.